Ishi tugagan joyiga tashlab ketadi ya пылесос ga. Ha, palakat kelina. Oy. E, go'zal. Jonim, sizmisiz? Oy, ha, Oybek. Voy. Jonim. Onamni chaqirib yuboring. Dadam bilan qayergadir borishar ekan. Voy, qatga, Oybek? Keyin ikkovimiz yolg'iz qolamiz. Hayhotdek hovlida romantik kecha qilamiz. Shirinlik olib kelaman, kofe damlaymiz, birgalikda mazza qilib yeymiz. Qarang, romantikligingizni bilmagan ekanman, Oybek. Har doim romantika qilaman, jonim. Voy, doim. Voy, voy, iflos. Bilmasligimni qara, menga bildirmas ekanda bu. Voy, Oybek, man bor yo'g'i bitta ikkitasini bilar ekanman xolos, qarang. O'zingiz yoqtirgan shirinligingizni olib kelganman. Yoqtirgan shokoladlaringizni olib kelib berardim, jonim. Esimda, esimda. Esingizdami, jonim? Tezroq onamni chaqirsangiz, dadam bilan ketishadi, asalim. Qayerga borishar ekan? Iskandar Buildings mezbon loyihasidan yangi yil aksiyasi bo'lyapti ekan, 10 dekabrdan 30 dekabrgacha. 41 million boshqa to'lov to'lab uy olishar ekan. Voy, qarang, uylarimiz ko'p bo'lar ekan a? Ketishgandan keyin shampan vinosi ham olib kelaman. Spagetti bilan sham yog'dulari ostida birgalikda romantik kecha qilib bijillatamiz. Oybek aka. Oyijon qani, dadajon chaqiryaptilar. Voy, Spagettini ko'rsatib qo'yaman. Men hozir kim bilan gaplashdim, ha? Iloyim teshib chiqsin spagetti. Oq qaynoq.